Assalomu alaykum. Xulobadim o'z YouTube kanalini, YouTube da kuzatib boruvchi kurash muxlislar, mana bugun xudo xolosa Surxondaryo viloyati Termiz shahar Uchqizil degan joyiga keldik. Bugun mana juda katta kurashimiz. Bugun xudo xolosa Zafar hoji aka bosh vakil. Hozir sizlarga salomlarni aytib o'tib ketamiz. Do'stlar, kuzatib boruvchilar bo'lsa, har doimgidek eslatib o'tamiz, like bosamiz. Birinchi o'rinda, keyin podpisa sovib qo'yamiz. Bugungi kurashimiz juda zo'r bo'ladigan umiddamiz. Mana bu bugungi savollar do'stlar. Obshi savollar hamma joyda hozir tarqalib turibdi. Hozir sizlarga birma-ketin o'tamiz. 4 ta toyi bor ekan. Mana toychalari ham yaxshi toylar. Keyin mana tuyalari bor. 3 ta tuya. Nor tuya. Tuyalari ham 10 million so'mlik tuyalar mana. Hozir kurash bo'ladigan joyda turib stadionda turib sizlarga video taqlayapmiz. Mana toylari yana. Tuyalari ham yaxshi-yaxshi tuyalar mana. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Xudo xolosa bugun juda yaxshi kurash bo'ladi mana. 3 ta tuya 3 ta joyda turibdi, boylangan. Mana yana toychalar, bu tarafda ham 3 ta toylari bor. Toylari ham shu 5 millionlik, 6 millionlik toylar, hammasi yaxshi zo'r toychalar. Bugun juda zo'r kurash bo'ladi. Agar keluvchilar bo'lsa, Telegram gruppalarga lokatsiya tayinlab qo'ydik. Lokatsiya bilan kelaverasizlar. Şu reklama bugün salonlarda hamasi akalar. Mana bu yoqda tonalari, 4 ta tona. Bular ham şu 3 millionlik, 4 millionlik tonalar. Yaxshi zo'r tonalar mana. Akalar mana yana obshi 5 ta toyi bor mana. Toylari ham yaxshi zo'r toychalar. Kami 6 million so'mlik mana. Bolachalar ham hammasi shu yerda mana. Mana bu katta nor tuya. Adashmasak bugun bu Zohidga berilsa kerak. Kami 10 millionlik tuya, katta nor tuya. Shunday ekan do'stlar, kanalimizga podpisa bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Bugun xudo xolosa boshdan oxirgacha har doimgidek promo efir berishga harakat qilamiz. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz akalar.